Yo, brat, qo'ying, kerak yo'q ular narsalar. Davriz o'tib bo'lgan aka. Mana shu mahallada biz o'sganmiz. Amaki, mana sakraning o'kasi. Ramkadan chiqib ketyapsiz aka, to'tta. Bu to'tta ramkana kvadratdan chiqib ketib qolyapti. Tushunyapsizmi? Ha, men tushunyapman aka, shu. Aka, aqllichiliklarni boshqa joyda qilar. Biz battta bizni gapimiz o'tadi, brat. Tushunyapsizmi? Va, to'g'ri gapiring. Hatchkadan sakramang aka. Soatni yeching, soatni yeching. Jon, soat bu soat. Ya, bitirlamay oling, soat. Aka, aka tezlashing, bo'ling, tez. Bo'ling, vaqtimiz yo'q aka. Ashu, men aytilgan joyga keldim. Brat, qasta bo'lganda sen telefonni, telefonni yig'ishtiring, matta katta bo'lgan gaplashasiz. Telefonni o'tda gaplashasiz. Brat, tushunyapsizmi, brat? Meni brat tushunyapsizmi? Alo. Ya bilmayman. Tushunmadi. Urdimi biz? Vayda, nima? Voy. Look down. You know what happened with the DR?